9 iyun kuni Qozog'istonda muddatdan ilgari prezident saylovlari bo'lib o'tdi. Markaziy saylov komissiyasiga ko'ra dastlabki natijalar amaldagi prezident Qosim-Jo'mart To'qayev 70%dan ko'proq ovoz bilan g'alaba qozonganini ko'rsatmoqda. 13800 Qozog'iston Ichki ishlar vazirligi xabariga ko'ra, yakshanba kuni ruxsat etilmagan namoyishlar chog'ida 500 ga yaqin odam hibsga olingan. BBC muxbiri politsiya odamlarini avtobuslarga qanday sudrab olib chiqayotganini ko'rgan. Qosim-Jo'mart To'qayev politsiyani o'zini tiyishga chaqirgan va BBCga o'z hukumati turli qarashlarga ega bo'lgan odamlarga toqat qilishni aytgan. Namoyishchilar saylovlar adolatsiz va natijalari oldindan ma'lumligini aytishgan. Qozog'istondan kelayotgan xabarlarga ko'ra, namoyishlar dushanba kuni ham davom etgan. Olmaotada saylov natijalaridan norozi odamlar Ostona maydoniga chiqishgan. Maydon va unga tutash xiyobonlar politsiya va Milliy gvardiya kuchlari tomonidan o'rab olingani xabar qilinadi. Qozog'iston poytaxti Nur-Sultonda esa yakshanba kungi hibsga olishlar ortidan Jastar maydoni yopib qo'yilgan. Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti kuzatuvchilar hay'ati rahbari Georgiy Tsereteli Qozog'istondagi saylovlarda fuqarolarning tamal siyosiy haqlari buzilganini aytgan. Tinch namoyishlar politsiya tomonidan bostirildi va bu mamlakat imijiga sezilarli darajada ta'sir qilishi mumkin deb aytgan Qozog'iston poytaxtidagi matbuot anjumanida Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti vakili.